qanaq qilib madrasani talabasi, diniy soha insoni dizayn sohasiga kirib qolganligi haqida o'zi aytib beradi, xudo xolisa. Doim bitta joyda qotib turib bo'lmaydi-da. Yo orqaga ketadi odam, yo oldinga ketadi. Biz bilamiz, Dekis bu juda ham yirik kompaniya hisoblanadi. Menimcha O'zbekistonda nomer 1 bo'lsa ham kerak. Qanaqadir turtki kerak edi, o'sha turtki xudo xolisa najot ta'lim bo'ldi deb umid qilaman. Uni kompyuterdan buni kompyuterga, buni kompyuterdan buni kompyuterga o'tib ishlashga to'g'ri kelib qolgan paytlar ham bo'ldi-da. Hayotda o'zimni yo'nalishimni topib, katta daromadli yaxshi kasb egasi bo'lishimda sababchi bo'ldi. Yerga qarab ketyapsam, droparamdan kimdir kelib to'xtab turibdi. Yo'limni to'sotdi. Bu odamda bir hayron bo'ldim. Bor yo'g'i 3 oy muddatda shuncha o'zgarishlar hayotimda sodir bo'ldi. Har bir tashkilotda u yoki bu jabhada o'sayotgan bir paytda yaxshi mutaxassislarga ehtiyoj bo'ladi. Najot ta'lim bilan endi tanishganimizda, Timurbek bilan, Shavkat aka bilan tanishganimizda grafik dizayn bobida, boshqa bobida yaxshi bolalar bor. Yaxshi joyga bir ishlasa, biz ham xursand bo'lamiz degan ma'noda bahs bo'lib qoldi, suhbat bo'lib qoldi. Biz aytdik, har qancha kerak bo'lsa, mana xohlasanglar printuz yo'nalishida, xohlasanglar Dekis korxonasida biz tayyormiz, chunki bizga ham yaxshi kadrlar kerak. Poligon vazifasini bajarish uchun o'ziga xos hamkorlik tashkil qilaylik. Bizani bolalar borib kerak bo'lsa, bir ko'rishsin, ular kelishsin deb. Haqiqatan ham shu suhbatlar natijasi bir qancha nomzodlar kelishdi. Yo printuz yo'nalishiga, yo Dekis yo'nalishida bir qanaqadir tanishuvdan keyin kimdir o'zini o'rniga ega bo'lib, bu korxonada faoliyatini davom ettirdi. Bugun mana suhbatga eslashimiz kamida 5 yil yo 3 yildan oshdi. 3 yil yo 5 yil oldingi suhbatga qaytib bu so'zimizni boshlar ekanmiz. Shu 3 yildan oshiq jarayonda agar 5 yil bo'lmasa, bugun bizning qo'limizda shu najot ta'limmi grafik dizayn yo'nalishini bitirgan shogirdlardan, bitiruvchilardan yana biri o'z o'rniga ega va shu o'zimizning korxonamiz uchun qadrli xodimlar safida faoliyat ko'rsatib kelyapti. Albatta Akramjon qadriyatli inson sifatida, xoksor, kamtar va o'zini ishiga mas'uliyatli bo'lgan bir xodim sifatida, jamoada ham va men rahbar sifatida ham samimiy hurmat qiladigan bir yaxshi kadr. Bugungi kunda kadrlarni tanlash qanchalik mashaqqatli, kadrlarni qadrlash va ularni ushlab qolish qanchalik mashaqqatli jarayonligini raqobatlashganda har bir tadbirkorlar, har bir rahbarlar juda anglab yetadigan zamonda biz. O'shaning uchun albatta u yoki bu kadr korxonada o'z joyiga ega bo'lish, o'sha yerda qadriyatlari qadriyatlarga mos bo'lish uchun qarz ikki qo'ldan chiqadigan bir mashaqqatli, bir mohiyat talab qiladigan jarayonlardan o'tadi. Albatta bugungi kunda shu qadriyatlarimiz to'g'ri kelgan jamoamizda Akram aka do'stimiz, ukamiz, shogirdimiz, shu yerdagi Dekis korxonasining xodimi, najot ta'lim maktabidagi bilimi bu loyihani, bu korxonani rivojiga xizmat qilib, dizaynerlar bo'limida bosh dizayner vazifasini faoliyatini bajarib kelyaptilar. Biz buning uchun albatta bir fursat bo'lganda ularga rahmat deymiz. Fursat bo'lganda shu rahmat deyishimiz uchun orqasida xizmat qilgan najot ta'lim maktabi grafik dizayn kursida ustozlar, ularga o'xshagan qancha-qancha shogirdlarni, qancha-qancha O'zbekistonga tadbirkorlarga qadriyat, qiymat yaratadigan kadrlarni yetib chiqishda xizmat qilgan insonlarni bir alohida e'tirof qilib tilga olamiz. Ularga ham minnatdorchilik bildirib qolamiz. Najot ta'lim. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun va yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Hozirda biz grafik dizayn sohasi haqida gaplashamiz va studiyamizda mehmon bo'lib Avazxonov Akromxon do'stimiz kelgan. Ayni vaqtda Dekis firmasini, Dekis kompaniyasida eng katta mutaxassis, ya'ni dizayn mutaxassisi bo'lib ishlab kelyapti. Akromxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, shukr, yaxshimisiz. Akromxonni o'zi avvaldan yaxshi taniymiz. Madrasada birga o'qiganmiz, kursdosh bo'lganmiz. Lekin hozir qanaqa qilib madrasani talabasi, diniy soha insoni dizayn sohasiga kirib qolganligi haqida o'zi aytib beradi, xudo xolisa. Akromxon, xush kelibsiz studiyamizga. Rahmat, xushchaqqa. Bizga hozir qiziq bo'layotgan narsa o'zi umuman O'zbekiston holatida grafik dizayn sohasi qanchalik aktual, talab bor va odamlar o'zi bunga o'qishligi kerakmi, kerak emasmi degan narsa bor edi. Va siz bizni eng birinchi bitiruvchilarimiz sifatida, najot ta'limni eng birinchi bitiruvchilari sifatida
nimalarga erishdingiz va nimalarga erishmadingiz haqida gaplashmoqchimiz. Eng birinchi o'zingizni tanishtirsangiz. Ismim Akromxon. Toshkent shahrida 1980-yil tug'ilganman. O'rta maktabni tugallaganman. O'rta maktabni tugallagandan keyin 2006-yili 2-3 urinishda Ko'kaldosh o'rta maxsus islom bilim yurtiga kirganman, qabul qilinganman va 2010-yil muvaffaqiyatli yakunlaganman. Men eslayman, sizni birinchi marta ko'rgan paytimda yo'lda ketayotgan paytimizda Telegram kursdoshlarimizning guruhpasiga mana Makrohonni ko'rdim deb turib video yuborgan paytimda hayron bo'lgansiz, nima o'zi u, qanaqa u degan hayrat bo'lganda sizda. Shu haqida qisqacha aytib bering. 2013-yil ba'zi bir sabablarga ko'ra yoshli xatolari boshqalar bilan qamalib qolganman. 2019-yil prezidentimizni hayit bayramiga bergan aflar bilan chiqqanman. 6 yil muddat jazo muddatimni o'tab chiqdim. Ko'chaga chiqib shu chiqqandan keyingi har xil hujjatlar uchastka nazirlariga olib beriladigan hujjatlarni tayyorlab yurgan vaqtimda rasmga tushishga boruvdim, kserkopiya qildiribmi, chiqib ko'chani bu betiga o'tayotganimda sizni ko'rib qoldim. De yerga qarab ketyapsam, droparamdan kimdir kelib to'xtab turibdi. Endi yo'limni to'sotdi bu odamda bir hayron bo'ldim. Endi 6 yil ko'rishmaganmiz, 6 yil ko'rishmaganmiz. O'zgarib ketgan edi siz ham. Keyin ko'rishib mashinangizga chiqdik. Mashinaga o'tirgandan keyin kursdoshlarning guruhpasi degan narsaga men hozir video sabshenga jo'nataman dedingiz. Nima ekan video sabshenga deyman, Telegram deysiz, hayron bo'ldim. Lekin kursdoshlar assalomu alaykum hammaga deb shu dumaloq video paydo bo'ldi. O'zingiz meni ko'rsatdingizda hammaga katta hayitli bor. Akromxon chiqdi deb xursand bo'lib hammaga shu yaxshi xabar yetkazdingiz. Keyin yana xabarlashamiz deb turib telefon nomer almashib oldik. Bir kun, ikki kunlar berisida telefon qildingiz. De Najot ta'lim to'g'risida ma'lumot olib sizdan shu Najot ta'limga kelishga qaror qildim. O'sha yerda o'qishga o'qisiz, eskidan qiziqishimni bilardingiz, kompyuter esingizda bo'lsa o'zi Ko'kaldoshda o'qib yurgan paytlarimda ham kompyuterxonaga kirib olib, referatlar tizib, kursdoshlarning referatlarini tayyorlab, o'zimcha endi vinetka ham tayyorlagansiz. Vinetkalar tayyorlab, bilganimcha gulla qo'yib boshqa qilib, o'sha paytda ham dizaynga qiziqib yurardim-da. Qanaqadir turtki kerak edi, o'sha turtki xudo xolisi Najot ta'lim bo'ldi deb umid qilaman. Ishga joylashib ketishimda-yu. Men eslayman, kompyuter muammosi bor sizda. O'sha paytda endi grafik dizayn sohasiga kirgandan baribir kompyuter ishlatish kerak-da. O'sha sizga davlat ajratganda, deshmasam, kompyuterni. Aynan biz chiqqan vaqtlarda davlat tomonidan o'sha hokimiyat vakillari, uchastka nazirlari, yana xotin-qizlar qo'mitasi, ya'ni 3-4 ta tashkilotlardan odamlar aylanib, bizga o'xshab qamalib chiqib, af bilan chiqqanlarni uyidan xabar olib, moddiy yordam ko'rsatib yurish davomida kimga qanaqa ehtiyoj bor, nimaga ehtiyojingiz bor deb so'rashadi. O'sha paytda o'zim bilan birga chiqqan bolalar bilan endi RUDda ko'rishamiz. Mahalla komitetiga chiqqanda ko'rishamiz. So'rasam, biroq mebel so'radi, biroq u so'radi, bu so'radi. Menga kerakli narsa nima edi? Ish quroli, kompyuter kerak edi. O'shaning uchun mayli bo'lsa bitta kompyuter qilib berarsizlar, imkoni bo'lsa deb aytib qo'ygan edim. Oradan uncha ko'p vaqt o'tmadi, shu kompyuterimni masalasi hal bo'lganini 2-3 ta suhbatdan keyin qanaqa kompyuter kerakligini so'rashdi. Mashinaqa kompyuter kerak bo'ladi degandan keyin o'shani hal qilib hokimiyatdan olib berishdi. Olmazor tuman hokimiyatiga chaqirib, sizning kompyuteringiz masalasi hal bo'ldi, kelib olib keting deyishdi. Endi o'zlarga kompyuter olib berishmadim, men o'sha aytgan anaqadagi konfiguratsiyadagi kompyuterni yig'ib berish uchun pul ajratib berishdi. Bolib kompyuterni olib kelib, o'zlarga ko'rsatib, uyga olib kelib foydalanishni boshlaganman. Xudo o'zi yo'lingizni to'g'rilab qo'ygan ekanda, bo'lmasa ancha qiyin edi-da. Masalan, har qanaqangi IT sohasidagi inson uchun kompyuter juda ham zarur bo'lgan ish quroli-da. Xo'p, siz o'qigan vaqtdagi grafik dizayn sohasi necha oy davom etardi o'sha paytda? Intensiv kursda o'qiganman. Haftasiga 5 kun 3 soatdan, soat 9 dan 12 gacha edi. 3 oy davomida o'qib bitirganmiz. Siz masalan, sizdan birga o'qigan sheriklaringiz bor edi. Adashmasam, sizlarni DXK kompaniyasiga taklif qilib, birov uni aylantirib, ish bilan tanishtirilgan va nechta odam qolgansizlar o'sha paytda DXK'da? 5 kishi imtihondan o'tishga borganmiz. 2 kishi qolganmiz o'sha yerda. Ya'ni u yerda talab shunaqa, nima deydi, vakansiya 2 kishilik edi. 2 kishini olib qolishgan, qolgan 3 kishiga ruxsat berilgan. Ular ham kelgan
Oradan bir hafta o'tar o'tmas xabarlashganimda hammaligi ish joyi topishgan edi. Qolganlar ham. Ha, qolganlar. Abdurazzoq degan yigit bor edi, u bitta poligrafiyaga ishga kirdi. Ilhom akamni dotlari yana bitta aka boshqa joyga ishga kirdilar. Uchinchimizni eslamayman. Ha, Ixtiyor Al-Farobi maktabiga ishga kirdi. Ixtiyorga. Kelgan paytimizda ko'rsatuvdan oldin Quvonchbekni so'radingiz. Quvonchbek yaxshi yurtimi deb so'radingiz. Hozir bizda u katta ustozlardan bittasiga aylangan. Xo'p, Quvonchbekni qayerdan taniysiz? Quvonchbek, men o'qishga kirgan vaqtimda ular endi bitirib, o'qituvchi assistenti bo'lib yurardi yigit. Menga ko'p yo'l-yo'r ular ko'rsatgan. Mana mana saytlardan foydalanasiz, grafik dizaynda kerak bo'ladigan saytlar kelgan, ranglar bilan ishlash bo'yicha ma'lumotlar bergan, shriftlar bilan qanaqa qilib ishlanadi, ko'p narsani o'rganganman u yigitdan. İkinci ustozim sanam bo'ladi. Birinchi ustozim Ismoil Safarov bo'lsa-da, ikkinchi ustozim Quvonchbek Matchonov deb bilaman. İşga joylashdingiz. Sizdan tashqari yana o'tta nechta dizayner bor? Biz bilamiz, DKS bu juda ham yirik kompaniya hisoblanadi. Menimcha O'zbekistonda nomer 1 bo'lsa ham kerak. Nechta dizayner o'tta ishlardi va siz u paytda nima stajyor bo'lib borganmisiz, nima ish qilgansiz? Boshida stajyor bo'lib borganman. Men 3-chi dizayner bo'lib borganman. Men bilan borgan bitta qiz, Lola ismli qiz. Birga borganmiz, 3-chi, 4-chi dizayner bo'lib borganmiz. Deb bizaga o'tdigi o'sha stajyor dizayner Edik degan yigit bor edi. O'sha yigit bizani qabul qilib oldi, ikkitalamizni. Deb bizaga ishda endi bu yerda o'qigan narsalarimiz bilan baribir praktika boshqa narsa-da. U yerda 2 hafta, 3 haftacha praktika o'tdik. Hozir o'zi DKS kompaniyasida ishlayapsiz. DKS O'zbekistonda o'sha korporativ sovg'alarni tayyorlaydigan eng yirik kompaniyalardan bittasi. Siz u yoqqa borgan paytda moslashish jarayoni qanaqa bo'lgan o'zi? Nechta dizayner bor edi o'sha paytda? Ularni o'zi adaptatsiya degan narsa bor, siz borib moslashib, endi o'tdi katta eski ustoz dizaynerlar borib turgan paytda sizni o'sha vaziyatga moslashib ketishingiz qanaqa bo'ldi? Kompaniyaga ishga borgan vaqtimizda hali ishga qabul qilinishdan oldin 3 kun imtihon bo'lgan. 3 kun imtihonda yaxshi Ismoil akamiz ustozim bilib borib bizga o'sha yerda yo'l-yo'ruqlar ko'rsatib, ular bergan topshiruvni bajarishimizda yordam berganlar-da. Shu bizga topshiruv bergan stajyor dizayneri, ya'ni bosh dizayner kirib topshiruvlar berib chiqib ketgan, o'sha topshiruvlarni bajarishimizda Ismoil aka yordam berganlar. Qabul qilinganimizdan keyin o'sha stajyor dizayner 2 hafta davomida bizga praktika o'tgan. Ya'ni amaliyot qilganmiz. O'qishda o'qigan narsalarimizdan foydalanib, keyin o'tdigan o'zini yana qonun qoidalari bor ekan. Xalqaro standartlar bo'ladi. Pechatga tayyorlash bormi? Ya'ni klientlar bilan muomala qilish bormi? Klientlarga tayyor maketni ko'rsatishni, o'shanga o'xshagan narsalarni o'rgatgan. 2 oy, 2 hafta davomida. De 2 hafta o'rganib ish boshlab ketilgan. Stajyor bo'lib borganman. Xo'p, hozir orada 3 yil o'tdi. DKS'ga ishga kirganingizga 3 yil bo'lgan bo'lsa, hozirgi ish holatingiz qanaqa? Bilishim bo'yicha siz u yerdagi dizaynerlarning kattasi bu bo'ldi shekilli. Qancha muddatda bu narsaga yetib bordingiz? Bir oy sinov muddati berishdi, ishimizni ko'rishdi. Imtihondan o'tdinglar, ishga qabul qilindinglar, faqat bir oy davomida sinab ko'ramiz. Ishlab keta olasizlarmi yo'qmi? O'sha bosh dizaynerimiz oxirida bizga javobini aytadi, xulosani. O'shanga qarab sizlarni ishga qoldinglar, qolmadinglar aytamiz deyishdi. O'sha sinov muddati davomida ham oylik berishdi. O'sha paytlarda 1 million ham yaxshi pul edi, 1 million so'm oylik berishdi. Endi bu keyin sinov muddatidan o'tdim. Ishga kirishib ketdik. Endi ish davomida o'sha paytda ishga qabul qilinib, sinov muddatini tugatgan paytlarim qishga to'g'ri kelgan edi-da. Qish mavsumida bilasiz, ko'pchilik shamolli edi. Bitta o'zim qolib ketgan paytlarim bo'ldi. Bitta kompaniyada aynan o'sha sezon paytiga to'g'ri kelgan. Bitta o'zim qolib ketganman. 3-ta, 4-ta kompyuter bor, 4-ta dizayner kompyuteri, bosh dizayner kompyuteriga o'taman, uni qilgan ishlarimni tugatib beraman, bu yoqda boshqa dizayner qilgan ishlarimni tugatib beraman, bu yoqda 3-ta, 4-ta klientlar kutib turadi. O'sha mani qanaqadir ma'noda chaqlanishimga, ya'ni o'sha chiniqishimga sabab bo'ldi o'sha. U paytda boshqa dizaynerlar kasal bo'lib ishga chiqmay qolganmi? Kasal bo'lib qoldi, shuni aytdim-da, aytmadim. Yonimda sherik dizaynerlar hammasi kasal bo'lib qoldi birdaniga. Bosh dizayner qilgan boshlab qo'ygan dizaynlarini tugatib berishim kerak. Yana yonimizdagi boshqa bitta dizaynerlar boshlagan ishlarini tugatib qo'yishim kerak. Uni kompyuteridan buni kompyuteriga, buni kompyuteridan buni kompyuteriga o'tib ishlashga to'g'ri kelib qolgan paytlar ham bo'ldi-da. 4 ta dizaynerimiz, 3 tasi kasal. Bitta o'zim qolib ketganman. O'sha davr 1 hafta 10 kun davom etdi. 1 hafta 10 kun ancha chiniqishimga sabab bo'ldi o'sha narsa. O'sha 1 hafta 10 kun men uchun kompaniyaga moslashib kirishib ketishimga, yana
o'sishimga ham dalda bo'ldi, ko'makchi bo'ldi. 2 yil muddat davomida stajyorlikni tugatib, sinovdan o'tib, ishga qabul qilinganimizni bilib, ishlab boshlaganimdan keyin har xil vaziyat taqozosi, oilaviy sharoiti to'g'ri kelmay, ko'pchilikni keldi, ketdi dizaynerlar kelishdi, ketishdi, ko'pchilikni kuzatdim. 2 yil ishladim, 2 yildan keyin bosh dizayner bo'lishlikka tavsiya qilishdi meni. Bosh dizayner bo'lib tayinlashdi. Hasan aka rozi bo'ldilar, bosh dizayner qilib tayinlaymiz deyishdi. Shundan beri hozirgacha bosh dizayner lavozimida ishlab kelyapman X kompaniyasida. Ajoyib zo'r. Xudo martabangizni bundan ham ziyoda qilsin. Akrom, hammaga qiziqdi, masalan, dizayner sifatida siz o'qidingiz, 3 oygina. Aslida hozir masalan bizni o'quv rejalarimiz, o'quv dasturlarimiz yana ham takomillashib ketdi. Grafik dizayn foundation kursi bor, alohida undan keyin bootcamp kurslari bor. Agar kimdir yo'q, mani vaqtim yo'q, har kuni borishlikka desa, unga standart kurslari 7 oyga oshirildi-da. Hozir siz o'qigan 3 oy bilan hozirgi 7 oyni orasida ancha katta farq bor aslida. Siz o'sha 3 oyni o'qigan bo'lsangiz, masalan, orada qanaqa qiyinchiliklar bo'ldimi? Nimanidir bilmay qolgan joylaringiz bo'ldimi? O'rganishingiz kerak bo'lgan joylar bo'ldimi? O'sha vaqtda yana boshiga qaytaman, ishga qabul qilingan vaqtimga. Ishga qabul qilingani borgan vaqtimizda bizdan qaysi programmalarni bilasizlar deb so'rashdi. Biz Photoshop, Illustrator dedik. O'tta endi ishga qabul qilayotgan bizani suhbatdan o'tkazayotgan o'kay aytdilarki, bizda asosan ko'rildiruv ishlanadi. Sizlar bizga hozir biz sizlarga imtihon topshiruv beramiz, o'sha narsani ko'rildiruv deb siz berasizlar. Dedilar, biz ko'rildiruvni bilmaymiz, Illustratorda undan osonroq ishlash. Bizga ko'proq najot ta'limda urg'uni illustratorga berilgan, chunki hozir dunyo miqyosida dunyo standartlariga to'g'ri keladigan narsalarni asosiy qismi illustrator programmasida chiziladi. O'shaning uchun illustrator o'rganganmiz deganimizda, yo'q, bizani 3 terabaytni 4 terabayt bazamiz hammasi ko'rildiruv fayli. Sizlar bizga ko'rildiruvda ishlashni bilishingiz muhim degani. Endi o'sha 3 oy davomida yoki dars ko'rildiruv darsiga ajratilgan vaqtni qisqaligidanmi yoki o'zim qoyillatib darsga kelmaganligimdanmi ko'rildiruvni yaxshi o'rganmagan edim. O'sha narsa fan bergan. Birinchi kuni illustratorda chizib ko'rsatganmiz ularga, o'sha bergan topshiriqligidagi. Endi xuddi shu narsani ertaga ko'rildiruv programmasi chizib berasizlar bizga degan topshiriq bo'lgan. Keyin uyga borib o'sha o'qish 3 oy davomida ko'rmagan narsalarimni, o'tkazib yuborgan darslarimni YouTube'dan 1-2 soatlik videoni ko'rib, o'sha bergan topshiruvni qanaqa qilib tizsam bo'ladi deb video darslarini ko'rib turib, ertasiga borib o'sha narsa topshiruvni bajarganmiz. Shundan keyin ishga qabul qilinganman. Keyin hozir endi 3 oy muddat davomida balkim darsga o'sha ko'rildiruv darsiga ajratilgan vaqt qisqa bo'lgan bo'lsa kerak. Hozir kunda endi 7 oyga o'zgardi deyapsiz-ku. 7 oy ichida kamida 1 oyimi, ko'prog'imi ko'rildiruvga ajratilgan bo'lsa kerak. Bizda O'zbekistonda poligrafiya sohasida asosan ko'rildiruvda ishlanar ekan-da. Xo'p, undan tashqari sizning ishlashingiz haqida aytib bering. Masalan, bu yerda olgan ilmingiz, baza kifoya qildimi yoki bo'lmasam sizni ishlab borasizmi hozirgacha? YouTube, masalan, YouTube'da juda ham ko'p dizaynerlar, chet ellik dizaynerlar ko'p. Ular qilgan ishlarini kuzatib borasizmi? O'qish davomida ustozimiz oila aka ham aytardilar-da. Biz sizlarga boshlang'ich yo'nalishni beramiz. Asosiy bazaviy bilimlarni beramiz. Sizlardan yetuk mutaxassis bo'lgan dizayner tayyorlamaymiz. Sizlarni dizaynerlik sohasiga olib kirib qo'yamiz. Undan uyog'ini olib ketish o'zingizdan deb turib, bizga nima berilardi desiz, yo'nalish berilardi. Mana mana saytlarga kirsang, dizaynni yana ham chuqurroq o'rganasan, grafik dizaynni chuqurroq o'rganasan, falonchi dizaynerlarning ishlarini kuzatib borsanglar, o'zingizlarni ustingizda ishlab borsanglar, mutaxassis dizayner bo'lib yetishasizlar. Hozir nima deylardi, mutaxassis senior dizayner bo'lasizlar deylar. Najot ta'lim siz uchun nima berdi? Mayli, masalan, 3 oy bo'lsa ham siz shu joyda o'qigan ekansiz. Hayotingizda bir qanaqangidir yangilik bo'lib ham qamalib chiqqan inson sifatida sizni hayotingizga biron bir o'zgartirish olib kirdimi, olib kirmadimi? 6 yil muddat qamoqda o'tirib chiqqan. 6 yil muddat ham kichkina gap emas-da. Chiqqanimgacha zamon qancha rivojlanib ketgan. Man IT texnologiyalarimi,
telekommunikatsiya, internet rivojlanib ketgan, biz ham aloqaga paytda internet bunaqa rivojlanmagan edi. Chiqqanimdan keyin qaysi sohani tanlasam ekan, oilamni qanaqa qilib tebrataman, bolalarimni qanaqa boqaman deb turib avvalambor rizqollohdan shu narsalarni baribir odam o'ylaydi-ku. Shu narsalarni o'ylab qaysi yo'lga kirishni bilmasdan bosh qotib turgan odamni hozirgi kunda O'zbekistonni bozoridagi eng nufuzli o'sha korporativ sovg'alar tayyorlash bo'yicha eng nufuzli kompaniyalardan bittasida eng nufuzli kompaniyada bosh dizayner lavozimida ishlashiga sabab bo'ldi-da Najot ta'lim. Shunaqa burilish hayotimda paydo qildi Najot ta'lim. Bor yo'g'i 3 oy muddatda shuncha o'zgarishlar hayotimda sodir bo'ldi. Akramxon, oyligingiz haqida gaplashamizmi? Ochiqlab bera olasizmi? Oyligim o'zimga yetarli, yaxshi oylik olaman. Xudoga shukr. Sir bo'lib qovura qolsin. Akramxon, kelajakdagi maqsad, rejalar bo'ladi har bir insonda. Sizda qanaqa? Dizayn sohasida ishingizni davom ettirasizmi yoki bo'lmasa sohani o'zgartirish haqida ham o'ylab turibsizmi? Kelajakdagi rejalarga keladigan bo'lsak, men o'zimni boshqa sohada tasavvur qila olmayman. Shuning uchun bitta sohada doim bitta joyda qotib turib bo'lmaydi-da. Yo orqaga ketadi odam, yo oldinga ketadi. Oldinga intilib, o'zim ustimda ishlab, YouTube'dan video darslar tomosha qilaman. Dizaynga oid ba'zi bir kitoblarni o'qib turishga harakat qilaman. Parcha-parcha bo'lsa ham. Shu faqat grafik dizayn sohasida ketish kelajakda boshqa sohada tasavvur qila olmayman o'zimni. Men tavsiya qilgan bo'lardim Najot ta'limda o'qishlikni. Chunki boshqa men bilmayman birorta sohani. Bunaqa qisqa muddatda daromadli kasb egasi bo'lib qoladigan birorta sohani bilmayman. O'rgansa bo'ladigan. Ya'ni men o'zim 3 oyda o'qidim. Hozir 6 oylik, 7 oylik kurslari bor deysiz-ku. 6 oy, 7 oy muddatdan qisqa muddatda. Shu qisqa muddatda ichida yuqori daromadli kasb egasi bo'lish boshqa sohada men bilmayman. To'g'risi, balkim bo'lsa bordir, men bilmayman. Masalan, hozir oktyabr oyi turibmiz. Yaqinda oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari bo'lib o'tdi. Men tabiiyki bitta o'ringa shunaqa oliy o'quv yurtlarini eshitganman. Bitta o'ringa 15 ta 20 talab odam to'g'ri keladi. Tabiiyki hamma kira olmaydi. Imtihondan yiqilganlar bor. Yoshlar 1 yil muddat vaqtini o'tkazmasdan, yana 1 yil umrini sarflamasdan 7 oylik kursgami, 6 oylik kursgami kelib o'qishsa, Najot ta'limda har holda bitta kasbli bo'lib qolishadi. Bu narsa albatta kelajakda o'zi uchun, oilasi uchun foydali bo'ladi. Aytadigan gaplarim shulardan iborat edi. Najot ta'limga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Yana takroran aytaman. Hayotda o'zimni yo'nalishimni topib, katta daromadli, yaxshi kasb egasi bo'lishimda sababchi bo'ldi. Akramxon, sizga rahmat. Sizni ham kelajakdagi ishlaringizga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Ishingizga omad. Farzandlaringizni rohatini ko'ring. Ota-onangiz umrlar uzoq bo'lsin. Bitta narsani to'g'ri qabul qilishlik kerak. Akramxon yuqorida aytgandek, 6 yil muddat, masalan, ozodlikdan mahrum qilingan bo'lsa, bu muddat inson o'zi bilan o'zi qolib ketadi-da. Tashqi dunyodan ajralgan holat va IT sohasidagi insonlardagi eng katta muammolardan bittasi. Muammo ham deb bo'lmaydi aslida. Ya'ni inson bor, kompyuter bor. Ya'ni tashqaridagi insonlar bilan muloqot biroz kam bo'lganligi uchun balkim qaysidir joylarda fikrlarini bayon qilishlikda qiynalgandir. To'g'ri qabul qilasizlar va sizlarga ham xonadoningizlarga tinchlik va xotirjamlik tilab qolamiz. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar va Najot ta'lim va Najot ta'limni kuzatishda davom etinglar. Bugungi kunda Najot ta'lim maktabi hamma bitiruvchilari bo'lsin. Shu maktabga o'tib o'tayotgan xodimlar bo'lsin, har doim inobatkorlilar. Siz qanaqa yaxshi korxona qidirayotgan bo'lsangiz, yaxshi korxona ham sizga o'xshagan yaxshi insonlarni har doim qidiradi. Farqi yo'q, bu printuz yo'nalishi bo'lsin, dekiz yo'nalishi bo'lsin, infaktor yo'nalishi bo'lsin, oilaviy yo'nalishlarimiz juda ko'p. SMM bobida, marketing bobida, zamonaviy kasblar bobida, grafik dizayn bobida biz har doim yaxshi kadrlarga ehtiyojimiz bor. Kelinglar, xizmatingizda bo'linglar, birgalikda o'qib bo'linglar. Bitta jamoada Alloh nasib qilgan bo'lsa, o'z oldimizga qo'yilgan maqsadga birgalashib borishga Alloh nasib qilsin. Biz eshigimiz ochiq. Yaxshi xodimlar biz uchun har doim kerak. Ayniqsa mana bugungi kunda grafik dizayner mutaxassis xodimimiz bobida aytamiz, alohida grafik dizayner vakansiyasida ham ehtiyojimiz bor. SMM'de ihtiyacımız var, motion design'de ihtiyacımız var, marketing'de ihtiyacımız var.
Biz bugün bilamiz, bu marketing qanchalik muhim va qanchalik qadrli. Yaxshi mutaxassislar bu videoni ko'rasizlarmi? Qaysi o'quv markazini tugatishingizdan qat'iy nazar, M-Factor'ga, Dekis korxonasiga, Jalinga loyihasiga, Impuls biznes hatto Printuzda va bizning boshqa oilaviy korxonalarimizda har doim yaxshi kadrlarga ehtiyoj bor. Kommentariyalarda, izohlarda yozib qoldiringlar. M-Factor'ga yoki Dekis korxonasiga kelib rezyumelarni Dekis/marketing Telegram akkauntiga yozsanglar ham bo'ladi. Biz har doim yaxshi kadrlar rezervini davomli ravishda tanishib, muloqotda bo'lib turamiz. Chunki ko'zi kunda emas, kunida. Bir kun emas, bir kun u yoki bu inson betob bo'lib qoladi yo qanaqadir sabab faoliyatini o'zgartirgisi kelib qoladi. Shuning uchun bizga kelganlarni albatta o'zimizga qadrli deb bilganlarni o'zimizga ishga taklif qilamiz. Mabodo bizda ish vakansiyasi bo'lmasa, ishonavering. M-Factor'da ham, Dekis'da ham tanishlarimiz ko'p. Hasan aka, yaxshi kadrlar bo'lsa bir tavsiya qilsangiz, xursand bo'lamiz deyishadi. Yaxshilikka sababchi bo'lsak, albatta xursand bo'lamiz.